Qo'shni. Ey, qo'shni, qarab boring. Ha, Assalomu alaykum. Tinchlikmi, aka? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Keling, keling. Yo, rahmat. Adamlar mazalar bunday, shuni qarab boring, iltimos. Doktor chaqirmadingizmi? Doktordan qaytarib yuborish, man ham hozir ishdan qaytyotgandim, bilmayman nima gapligini. Iltimos, Hozir qarab chiqaman. boring. Xo'p, bo'ladi, xo'p. Keling, qo'shni, Yordam? keling. Ha, bu yoqdalar kiravering. O'zizchi? Tushunmayman bunaqa narsalarga. To'g'risi qo'rqaman. O'zi kiring, iltimos. Amallab chiqing, iltimos. Nima bo'ldi, qo'shni? Sabrli bo'ling, Alloh sabr bersin. Otangizni berib qo'ydik, Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin. Axir bo'lmabdilar-da, mani kutib turadi. Alloh sabr bersin. Endi keling, bo'lar ish bo'ldi. Hammamiz qaytamiz. Kiyimlarni yechib, jag'larni boylab qo'yamiz. Ichkariga kiring. Yo'q, qo'shni, mani qiynamay, qo'rqaman man, to'g'risi. O'likdan qo'rqaman man, teng bo'lay o'likdan. O'ling Aytdimku, sizni mani qiynamang. otangiz edi-yu, kiring. Yo'q, shunaqa, lekin qo'rqaman man, to'g'risi. Boshimdan o'tmagan bunaqa narsa. Iltimos, o'zingiz amal bering. Qo'shni, jon qo'shni, iltimos. Hammasini qilib bo'ldim, qo'shni. Endi domlaga xabar bering. Yuvguvchini chaqirasizlar. Ertaga janoza namozini aniq qilsanglar, man chiqaman. Yechintirib, jag'larni boylab qo'ydim, man Rahmat. ketdim. Nima? Jag'larni boyladingizmi? Bir og'iz aytmabsiz boylashdan oldin. Bilasizmi, qancha jag'larda tillalari bor? Endi qo'shni, aka ukalarim bor, bilasiz. Ular kelib xabar olib bilmasdan turib, menga shu tillalarni qoqib bering, iltimos. Mana bu xizmat haqqingiz. Nima? Nima deyapsan, badbaxt? Bugun 7 qavat yerni kovlasang topilmaydigan tillangdan ayrilding. Badbaxt, otangni tilla tishi ko'rindimi? Tog'larni tolqon qilsang topilmaydigan tillangdan, javohiringdan ayrilding. Otangni tilla tishi ko'rindimi? Bugun sani uyingda jannat darvozasi bekildi. Otangni tilla tishi ko'rindimi sanga, badbaxt? Otangni kiyimini yechishga qo'rqqan, tilla tishini qoqib bering deyishga qo'rqmadingmi, badbaxt? Tilla tishini ya suv sanday insonga Alloh jazoingni bersin. Farzandingdan qaytsin. ما.